Qalay? Ha, yaxshi. Soch soqolingni to'g'irlab yursang bo'lmaydi. Ahvolingni qara. Nima qildi ahvolim? Нормальный ahvolim. Yur, ketdi, zo'r joyga olib boraman. E, bormayman man, sen aytyapsan. Нормальный Eshakka joy. narx beradi, bormayman. Ey, zo'r joy, yur, ketdi. Qimmat bo'lsa, san to'laysan. To'layman man, yur, ketdi. Gapmi? Javob? Gap, gap, Javob, gap. ha? Yur, ketdi. Отвечаешь? Yurma bunaqa, yurma bunaqa. Ha, shu, yur, ketdi. Ay, kel, kel, kel. Kir, uyaltirma, kir. Aqllilik qilma, ahvol. Здрасте. Хотели постричься? Да, хотели постричься. Можно прайс? Да, конечно. Давайте ознакомлю вас с прайсом. Ko'rchi. Qimmat bo'lsa, o'zim to'layman dedim. Bo'ldi, qiz, qiz. Qiz. Bu qiz. Bo'ldi, можно записать? Да, конечно, идемте проверить. Ha, sochlaringizga yoniga oq tushibdi, sochlaringiz tepalari sal to'kilibdi, kamroq ekan. Keyin boshingizni ham bir ancha bo'ldim, jingalliroq ekan, ancha bo'ldim yuvmaganingizga sal yog'liroq ekan. E, nima, унижение? Man унижать qilishyapti. Aka, to'xtang, o'tiring, o'tiring, aka, bo'ldi, bo'ldi, aka.